Men qaydaman? Siz milliy taomlardasiz. Sizlarda shu ikki xil assortiment bor xolosmi? Biz ovqatlarimiz ko'p, har xil ovqatlarimiz, milliy taomlarimiz bor. Osh, qo'rmalarmi, suyuqlarmi, biftekis, yana 3-4 xil ovqatlarimiz bor. Sizda shuncha ovqat bo'lgani bilan narxi qimmat turmoq. KFC'larimiz bor, kilosi 90 mingdan, oq baliqlarimiz bor 60 mingdan, buxarskiy baliqlarimiz bor 90 mingdan. Bu oq baliqlarni tozalagan holatda tortiladi. Keyin ovqatlarimiz bor, ovqatlarimiz 25 mingdan non choyi ichida. Unaqa bo'lsa, bir yeb ko'ramiz ekan-da. Baliq yaxshi, o'zim ham kamdan kam baliq yeyman bor-ku. Bularning narxi arzonligidan KFC ham butuncha tiqib yuborgim keladi-da. Do'stlar, manzilimiz O'rta Sharxon, Asaka, Sharxon yo'nalishi. Bu yerda Buxarskiy, KFC, oq baliq ovqatlarning bir qancha assortimentini topishingiz mumkin. Murojaat uchun ushbu telefon raqamlariga telefon qiling. Uyingizga dastlabki qilib taksida yetkazib beramiz. Salomat bo'ling.